Assalamu alaikum. Men Bekbulat Ilyas Alijonovich, nevropatolog mutaxassis sifatida shu New Medical klinikasida bir necha yildan beri faoliyat ko'rsataman. Bugungi dasturimiz, ya'ni shu Maslahat UZ kanalida avvalambor bu nevrologiya sohasiga oid, ya'ni nevrologik kasalliklar haqida so'z yuritamiz. Nevrologiya bu juda keng soha hisoblanadi. Buni yo'nalishlari, bo'limlari juda keng bo'lganligi uchun buni barcha kasalliklar haqida to'xtalib o'tishimiz uchun bizga vaqt yetarli emas. Nevrologiya kasalliklarida hozirgi kunda juda muhim, ya'ni barchani qiziqtiradigan yo'nalishlarda to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bu bosh miyani qon aylanish sistemasini buzilishi natijasida yuzaga keladigan kasalliklar hisoblanadi. Ya'ni bular xalq tilida insult bo'ldi yoki bosh miyaga qon quyildi yoki shunaqa so'z bilan yuritiladigan kasalliklar. Ya'ni bosh miya qon aylanishini o'tkir buzilishi o'zi bir necha turlarga bo'linadi. Ya'ni bu birinchisi bosh miya qon aylanishini o'tkir buzilishini ya'ni ikkita katta guruhi mavjud. Bu birinchisi bu bosh miya qon aylanishini ishemik turda buzilishi va bosh miya qon aylanishining gemoragik turda buzilishi. Ya'ni ishemik turda degani bu nima? Bosh miyaga ma'lum bir sabablar sababli tufayli bosh miyaga kerakli miqdordagi qonni o'z vaqtida yetib bormasligi natijasida bosh miya nerv to'qimalarining nekroz ya'ni o'lishi tufayli yuzaga keladigan klinik holat hisoblanadi. Buni ham o'zini bir necha turlari bor. Bosh miya qon aylanishi, ya'ni ma'lum bir qon tomirlarni qaysi bir qon tomirda o'zini ish faoliyatini buzilishi natijasida yuzaga keladigan holatlarga ko'ra uni bir necha va o'sha sabablarni tufayli yuzaga keladi qon aylanish buzilishini sabablari tufayli ham bir necha turlari bor. İkinci katta guruhi bu bosh miya qon aylanishini gemoragik ya'ni bosh miya ichiga qon quyilishi natijasida yuzaga keladigan klinik holat hisoblanadi. Endi bosh miya qon aylanishi ishemik turda buzilishiga sababchi omillar. Bular asosiy, ya'ni yuqori qon bosim, semizlik, qandli diabet, spirtli mahsulotlarni me'yordan ortiqcha ichish, spirtli mahsulotlarni ichish yoki zararli odatlardan chekish, kam harakatlilik va doimiy ovqatlanish rejimini surunkali buzilishi, me'yordan ortiqcha ovqatlanish yoki kerakli vaqtda ovqat mahsulotlarini, ya'ni ovqatlanmaslik yoki doimiy nagruzka, ya'ni ruhiy zo'riqishlar natijasida va ikkilamchi, ya'ni boshqa yurak ishemik, ya'ni yurak kasalliklari tufayli yuzaga keladi. Sababchi bo'ladi. Endi bosh miya qon aylanishini buzilishiga sababchi bo'ladigan omillarni bularni sanab o'tdik. Bulardan tashqari yana, ya'ni bular hammasi o'zgartirsa bo'ladigan omillar hisoblanadi. Ikkinchi bu o'zgartirib bo'lmaydigan, bu nasliy omillar hisoblanadi. Ya'ni bu yoshi va irsiy, ya'ni nasldan naslga o'tadigan holat, ya'ni qon bosimini doimiy yuqori yurishi natijasida bo'ladigan holat hisoblanadi. Endi bulardan saqlanish uchun nima qilishimiz kerak? Albatta, birinchi navbatda biz bu kasalliklardan saqlanishimiz uchun to'g'ri hayot rejimida, ya'ni to'g'ri ovqatlanish, vaqtida ovqatlanish yoki shimiz zararli odatlardan voz kechishimiz, kunlik harakatimiz 10-12 ming qadamdan kam bo'lmasligi, ya'ni ish va dam olish rejimini to'g'ri tashkillashtirishimiz, ruhiy zo'riqishlardan qochishimiz va ya'ni hayot tarzimizni to'g'ri tashkillashtirsak, biz o'zgartirishimiz mumkin bo'lgan sababchi omillarni yo'qotamiz. Va qolgan endi irsiy omillarda bularda albatta vaqtida doktorga murojaat qilish, ya'ni bizda biror narsa bezovta qilmasa ham, hech kamida yilida bir marotaba tibbiy ko'rikdan o'tib turishimiz, bu o'zimizni sog'ligimizni ertaga yomon oqibatlardan oldini oladi. Yana bir bu nevrologik kasalliklardan biri bu tayanch harakat sistemasi, ya'ni bizda eng asosiy shu
umurtqa pog'onamizda kuzatiladigan, ya'ni bizda ko'pincha xalq tilida aytiladi, bu osteoxondroz deymiz. Shular natijasida yuzaga keladigan nevrologik bezovtaliklar. Ya'ni bu bo'lishi mumkin bosh miya, bu bo'lishi mumkin bo'yin sohasidagi, ya'ni osteoxondroz yoki osteoxondrozni vaqtida yetarlicha davolanmaslik yoki doktorga murojaat qilmaslik natijasida yuzaga keladigan shu disk churralari natijasida bo'ladigan og'riqlar hisoblanadi yoki bel sohamizda yuzaga kelishi mumkin bo'ladigan shu disk churrasi natijasida yuzaga keladigan og'riqlar. Bularni ham albatta qanaqadir shikoyat bo'ladigan bo'lsa, biz darhol shifokorga murojaat qilishimiz, kerakli tekshiruvlarni o'tkazishimiz va kerakli muolajalarni olishimiz shart. Ya'ni shu umurtqa pog'onasida yuzaga keladigan bu ya'ni shu umurtqa pog'onasida yuzaga keladigan disk churralari yoki har xil og'riqlarda asosiy sababi bu ham ya'ni to'g'ri hayot rejimida bo'lmasligimiz sababli yuzaga keladi. Ya'ni biz harakat miqdorini ya'ni kunlik me'yordan kamligi, doimiy o'tirib ishlash yoki og'ir mehnat tufayli yuzaga keladi yoki ovqatlanish ya'ni moddalar almashinuvining buzilishi natijasida bu kasalliklar yuzaga keladi. Bularda albatta davolash mumkin, bularda faqat davolash qanaqa? Ya'ni bizda ko'pincha vaqtida, ya'ni o'zi kasallik bezovta qilgandan keyin kamida 1 yildan keyin doktorga murojaat qilishadi. Agar biz o'sha narsani vaqtida borib, doktorni, shifokorni aytgan tavsiyalari bo'yicha tekshiruvlardan o'tib biz o'sha davo muolajalarini oladigan bo'lsak, bizda bu og'ir, ya'ni qanaqadir jarrohlik amaliyotiga yetib bormasdan bu kasalliklarni to'liq davolashimiz mumkin. Bu mavzular haqida, bu kasalliklar haqida qisqacha sizlarga ma'lumot yetkazdik. Bu ma'lumotlarda, bu kasalliklar haqida sizlarda qanaqadir savollar bo'ladigan bo'lsa, qiziqtiradigan, muammoli savollar bo'ladigan bo'lsa, keyingi dasturlarimizda kutib qolamiz. Imkon qadar sizlarga to'liq ma'lumot berishga harakat qilamiz. Kasal bo'lmanglar, o'zingizni ehtiyot qilinglar.